Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. 60 talik Hyundai'miz Allohning madadi bilan полный sariqdan sepib oldik. Risklarga bitta e'tibor berasizlar. Risklar ham o'ta ideal. Inshaalloh. O'rtasi qora серый bo'ladi. Yo'qlar esa mana. Inshaalloh, полировка ham kerak emas bunga. O'ta chiroyli chiqdi. Inshaalloh, Allohning madadi bilan mana. Riskisini ko'ringlar. Xudo xohlasa, nasib qilsa, ertaga серый larni sepamiz, taglari полный tozalab. Seralar har doim aytganimizda серый bo'ladi, yangi выпуска bo'ladi. Taglarini полный почти tayyorlab qo'yganmiz. Xudo xohlasa, ertaga kechga inshaalloh серый larni sepib yana bir qo'yib boramiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaraverasizlar. Borib sizlar shinani sifatli bajarib beramiz, qilib beraveramiz.